Dünya aslı muhabbetten, küyden yaralgan. Bir kaft proq bir tomtsu loydan yaralgan. Opa canım uzoq umur kursin degan şirin uydan yaralgan. Utinchim şu. Utinchim şu sen opamni asragin xudo dedi bugungi sahifamiz qahramoni. Assalomu alaykum bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. 2022-yil 12-iyul sanasida o'zlarining tavallud tayyomlarini nishonlayotgan Shahnoza opamizni 37 bahorlar bilan bugun musofir yurtlarda yurgan ukalari Doston akamiz nomlaridan qolaversa, akalari Oybek akamiz nomlaridan tabriklash uchun Kattaqo'rg'on tumanining so'lim go'shalaridan biri bo'lmoq fazli xonadonlarga tashrif buyurdik. Bizdan uzoqlashmang, biz opalarni ham xursand qilishda davom etamiz. Video so'ngida bitta like bosing. Sog'inchdan dil ketganida tirnalib. Shu she'rim sizga bitdim imanim. Otam onam o'tgandan so'ng sizga qoldim suyanib. Opajonim. Opajonim sizni onam desam maylimi? Ukajonim sizni otam desam maylimi? Men sizlarni ko'rsam ko'rgandek quyoshimni. Ko'ksingizga bosgim kelar boshimni. Sezdirmasdan. Sizdirmasdan artaman ko'z yoshimni. Opajonim, sizni onam desam maylimi? Ukajonim sizni otam desam maylimi? Uyim to'lar. Uyim to'lar kelsangiz Nurziyoga. Sevinchdan sig'mayman keng dunyoga. Shukr. Sizni menga bergan Xudoga. Opajonim, sizni onam desam maylimi? Ukajonim, sizni otam desam maylimi? Ma'zur tuting. Goh hol so'rab bormasam, shirin so'zlab ko'nglingizni olmasam, sizlarni hajga oboraman, o'lmasam. Opajonim, sizni onam desam maylimi? Ukajonim sizni otam desam maylimi? Duodasiz doim boshing omon bo'lsin deb. Assalomu alaykum deymiz. Kattaqo'rg'onning bahori o'zi chiroyli. Qizlarning karishmayu nozi chiroyli mehmonlarimiz har go'shada to'ylari bor. Allasiyu yallasi dilrozi chiroyli. Assalomu alaykum Kattaqo'rg'on tumani. Bahrin qishlog'ini chiroyli nuroniy sarishta onajonlari. Assalomu alaykum fazli xonadonda aziz mehmonlari. Bugun 2022-yil 12-iyul sanasida o'zlarining tavallud tayyomlari shukrona kunlarini nishonlayotgan Akram akamizni xonadonlariga Shahnozaxon opamizni 37 bahorlar bilan tabriklash uchun musofir tabrik loyihasidan tashrif buyurdik. Qo'linglar bo'sh bo'lsa guldiroz, davomli qarsagilar sanasida eng baxtli opamizni yonimizga chorlamoqchimiz. Bugungi unutilmas, hayajonli, quvonchli daqiqalar bora bo'lsin. Onajonim qaynonangiz bo'ladi, adashmasam. Shundaymi? Onajonim, keling yonimizdan. Bugun faqat va faqat siz yarashasiz bu joyga, chunki bugun mana shu xonadonni ustunisiz, nuroniy duo'g'oy sarishta onajonsiz. Qolaysa otamiz nasizlarmi? Muhammad otamiz keling yonimizdan. Bugun davlat otamiz, siyosat tor bo'ladigan qadri baland otamizga guldiroz qarshi kela bo'lsin. Onajon, bugun mana shu kelin emas, qizingizni tavallud kunlari. Bugun hali Akram aka musofir yurtdalar adashmasam. Sherdalar musofir yurtdalar. Musofir yurtdalar bugun sog'inchli salomlarni va eng chiroyli so'zlarni yangam tomon yo'llaganlar. Bugun nima deb o'ylaysiz, kim tomonidan tabriklash uchun tashrif buyuring fazli xonadonlarga keldingiz? Do'stonjonning anosi bor. Siz nima deb o'ylaysiz? Do'stonjon
Şurada yapın. Siz çevap. Bu tamamen ki. Hani opa'nın yüreği sizde, birinci onanın yürekleri sizde. Bezge çöyde opa'nın onanın kongli bahçeler sandı sizde. Bezge mas, farzatını bir gönlüsü bu muydu? Şuna mı olacağım? Bileyim sizin farzatınız. Bugün misafir yurtlarda yürgen en avalı ülkeyiz dostan etkimizin kolu verirse. Oybik akamla nomlarda taşıyıp yedik kolu verirse. Turmuş yurtdaşları Akram akamız barcha yaqinlaringiz nomidan tashrif buyurdik va sovg'alardan yasalgan guldastalarni sizga taqdim etamiz. Biroz qarshi kelasizlar. Marhamat. Afsus bo'lmadik. Lekin sizlar jo'natdagi ko'nglingizni ko'taringlar. Shahnoz opamizni. Zeroki bundan ziyodiga arziydigan sabrlar. Opamiz, onamiz bu hayotni erta tark etdilar. Biz mulg'ayib qoldik. Qadrimiz bu kunda. Otamiz, onamiz tirikligida qushlar uchardik. Savollarni pishardik. Lekin afsus dunyo nashi.
qayronamiz. Qayronamiz farzandlar bu dam bu dunyoni tark etdi otam, onam. Otangizni, onangizni kuchli ardoqlang. Bu dunyoda otasi, onasi borlar. Tez-tez boring, kuttirib bormang. Bu dunyoda otasi, onasi borlar. Otalar, onalar xuddi dardni ichiga yutib o'tirarkan farzandlar kutadi. Farzand ketar go'ho unutib yuk yumushlik etagi tutadi. Jonga jon rishtasini bog'lagan shahnoza senga misol qildiman. Bugun tavallud kuni. Qani qanaqalar bo'lsa yoniga o'tsa, eng go'zal guldastalarini seni tabriklasam. Zira ki onajonimni ruhlari shod bo'lar. Bilaman. Bilaman otamni, onamni arvohi kezib yuribdi. Doimo xonadonni misra. Qaniydi abadiy etolsa ularni umrini yodimizda bo'lsa. Ushbu kun ushbu dam dedilar. O'zlarini qadrini turdagi so'zlari bor ekan. Akam bizga yozib jo'natdilar. Mana shu so'zlarni o'qib bering. Do'stlar akam aytdilarki, dilimdagi eng chiroyli tug'yonlarimni yozib jo'natdim. Mana shularni o'qib bering toki dilda armonim qolmasin. Bu dunyoda g'amim kamim qolmasin. Sog'inchdan dil ketganda tirnalib. Shu she'rni sizga bitdim. Iymanim otam, onam o'tgan sizlarga qoldim suyanib. Opa, sizni onam desam maylimi? Aka, sizni otam desam maylimi? Sizlarni ko'rsam ko'rganday quyoshim bosgan kelar boshimni, sizlar bastan ko'z yoshim. Opajon, sizni onam desam maylimi? Aka, sizni otam desam maylimi? O'zim to'lay kelsangiz nur ziyoga, sevinchlardan sig'may ketaman keng dunyoga. Shukur, shukur sizlarni menga bergan Xudoga. Opa, sizni onam desam maylimi? Aka, sizni otam desam maylimi? Manzur tuting, gap hol ahvol so'rab borolmasam, shirin so'zlab ko'nglingizni ololmasam, sizlarni haj safariga oboraman o'lmasam, opa borsam, sizni onam desam maylimi? Aka, sizni otam desam maylimi? Duodasiz doim boshing omon bo'lsin deb, yilda e'zoz topgan omad kulsin deb, onam kabi mehribonsiz, g'amin yeb, opa, sizni onam desam maylimi? Akajon, sizni otam desam maylimi? Gar olur bo'lsa-da dil so'zlarim, opa sizni onam desam maylimi? Akajon, jonu jahonim, sizni otam desam maylimi? Degan dil so'zlarni jo'natdilar. Qani, do'stlar akam aytdilarki, musofirdaman. Barcha narsa bor, lekin ko'nglim yarim. Jigarlarim O'zbekistonda. Jonimga jon rishtasini bog'lagan. Onajonimdan, otajonimdan qolgan yodgorlarim O'zbekistonda, bu yurt menga tatimayapti. Bu yurtda quyosh yo'q. Bu yurtda oy yo'q. Bu yurtda boshim silaydigan mehribonim yo'q. Qaniydi O'zbekiston tomon uchsam. Jigarlarimni qutsam mahkam bag'rimga bossam. Haqiqiy baxt neligin mana shunda bilardim. Mana shundagina bu dunyoda eng baxtli inson bo'lardim. Qadriga yeting. Qadriga yeting bo'lsa akangiz. Qo'lini tuting bo'lsa ukangiz. Bir kun qursa badar tengangiz begonalar tomon chopa olmaysiz. Ulardan boshqani topa olmaysiz.
Agar yoningizda bo'lsa opangiz, toyini emaklab, suyib o'pingiz musibat chog'ida, taryon chopingiz. Bozordan boshqa bir opa olmaysiz. Jigaringizdan yaqin opangizni topa olmaysiz. Allohim yaratgan Allohim. Rahmat qasidalar uchun. Allohim yaratgan Allohim Shahnoza opamizga uzundan uzun umr bersin. Baxtu saodat bersin. Davru davrolar bersin. Otalari, onalari ko'rmagan baxtlarni ko'rsinlar. Allohim opamizni baxtlariga qaynotalari sog' bo'lsin, qaynonalari sog' bo'lsin, turmush o'rtoqlari Akram akamiz sog' bo'lsin. Qolaversa ukalari Doston akamiz, Shohruz akamiz, Oybek akamiz jumlayi oilamni farzandlari sog' bo'lsin. Mana shu yerda o'tirgan barcha qavm va qarindoshlar sog' bo'lsin. Hali bugun otamiz uchun surprizlarimiz bisyor. Shaxsan bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlari ham kechikib kelganimiz uchun ming bora uzr tariqasida Shahnozaxon opamiz uchun surpriz tayyorlaganmiz. Dildiroz davomli qasagilar sadosida ijodiy guruhimiz tomonidan ushbu sovg'amizni taqdim etamiz. Rahmat. Dangallama tuyla bo'lsin. Eng yaxshi kunlar mana shunday murabbash fayzli xonadan bo'lsin. Hali bu xonadonga kirganimda o'zi fayz boshqacha ekan, bu bejizga emas ekan. Bo'lg'ay otamiz, qiblagohimiz, sarishta onamiz bor ekan. Aziz otajon, aziz onajon, endi hali boshida kelin degansiz, endi adashmasam hozir qizingizga aylanganlar. Ko'nglingizdan joy olib, hali opam, otam yo'q, onam yo'q deb o'ksimaydilar. Yollarda siz bor. Chunki otani, onani begonasi bo'lmaydi. Keling bugun mana shu Shahnozaxon kelin qizingiz uchun qalbingizni to'p-to'pdagi so'zlarni izhor etasiz. Ushbu so'zlarni butun umrga oltin tasvirlarga muhrlaymiz. Navara, avara, chevaralaringiz ko'rib, ushbu otamiz, onamiz eng baxtli inson ekan degan his tuyg'uni qalblardan kechirsinlar. Marhamat. Rahmat, mana shu kelinimiz, qizimiz, mana shu kelinimiz, mana shu Oğlum bana kuşa karısın, bahtı olsun. Allah'ın huzurunu kursun. Yurtumuz kursun son. Sağ olsun. Onamız. Assalamu alaikum. Oğaylar, ammalarız, hoş geçsizler. Oğlum bana kelinimle hanedanı geldi. Oğlum bana kelinim kuşa karısın. Oğlu kızlarını, bahtını, saadetlerini kursun. Yüzlere girsin, yüzlerden açıp yürsün kelinim. Oğlum bana kuşa karı. Doim sog' salomat o'ynab kulib yursin. Uzoq yurtlarda yuribdilar, sog' salomat yursin. Dostonjonga ham kattadan katta rahmat. Shunday hurmat qilib opasini shunday arolarga ko'taribdi. Sog' omon bo'lsin, ishlariga omad, pullariga baraka bersin iloyim. Hamma og'aynilar sog' salomat bo'lsin. Doim o'ynab kulib o'ynab yursinlar. Xonadoniga to'y tomoshalarda kelinglar, hammalaringiz sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Sizlarga ham rahmat, hurmat, izzat qilib kelganlaringiz uchun kattadan katta rahmat. Rahmat. Bitta chiroyli qasidalar. Qani Shahnoza opamizni otalari, onalari o'tdi dedik. Lekin ruhni abadiyligini hatto fantoni tan olgan. Bugun ularning ruhlari davrimizda kesib yuribdi. Bugun ularning ruhlari shod. Chunki asl egalariga topshirganlar mana otalari, mana onalari. Allohim baxtlariga sog' bo'ling. Allohim Shahnoza opamiz, Akram akamiz chiroyli davr-davrlar sursinlar. Ushbu baxt va muvaffaqiyat siz bilan birgalikda sursinlar. Shahnoza opa, bugun sizga ehtiromlar ko'rsatgan ukangiz Doston akamiz, qolaversa Shahruz akamiz, Oybek akamiz uchun eng chiroyli so'zlarni izhor etamiz. Ushbu taqdirlar butun umrga tarix sahifalariga bitiladi. Marhamat. Hammalaringizga rahmat, kattakon. Ukalarimni hammasi uchovini ham yaxshi ko'raman. Otamdan, onamdan keyin uchoviga suyanib qoldim. Uchovini ham yaxshi ko'raman. Ishlariga hammasiga omad, ukalarimni. Doston rahmat. Doston jon, senga katta rahmat. Aynan, bitta yaxshi kunlaringga qaytaring. Alloh.
Aka uka singillar nasib bormi? Kel. Hurmat qilsam, hurmat izzat qilsam, men shunday. Hay, beramiz. Hali men xonadonga kirganimda Shahnoza opamni, Doston akamni, Shahruz akamni singillari deb o'yladim. Hozir qarasam opalari bo'lar ekan, yosh chiroylilar. Ilohim opajon, doimo mana shunday yosh chiroyli bo'lib Akram akam biz bilan qo'shaqari baxtli insonlarning eng oldi qatorida bo'ldik. Allohim bugungi kun barchamizga muborak bo'lsin deymiz. Hali keldik, xursand bo'ldik, o'rtasida yig'lab oldik. Endi 3-chi etapga yetib keldik, barchamiz birgalashib o'ynaymiz. Zeroki bugungi kun barchamiz uchun eng quvonchli kun. Undan oldin esa maxsus sovg'amiz bor. Ya'ni kim? Doston akamizni opalari uchun maxsus sovg'alari yaratgan Allohimni yerdagi bandalari uchun eng buyuk inoyati bo'lgan Qur'oni Karim kitoblarini topshirishimizdan to'g'ri kelganlar. Gulduraz, davomli qarsaklar sarasizlar. Katta Qo'rg'on tumani Mulla Tog'ay mahallasi Bahrim qishlog'ida bunaqa sovg'adan bitta. Hali boshqada yo'q. Ilohim bugungi sovg'alar bora bo'lsin. Bugun Shahnoza opamizga e'zoz ko'rsatgan ukalari Doston akamizni, Shohruz akamizni, Oybek akamizni yaratgan Allohim o'z panohida asrasin. Opalarini boshlariga ko'taribdi, yaratgan Alloh ularni e'zozlasin. Ilohim, hurmatli aziz mehmonlar, endi navbatni shuh-shuh tarunalarga taqdim etamiz. Ushbu tarunalarni kuylash uchun esa o'tib navbatni Saodatli O'zbekistonimizni baxtiyor kunlarda o'zlarining jarangli ovozlari bilan bayram tadbirlarga, to'y va tantanalarga ta'sir bag'ish etib kelayotgan Fazliddin aka G'aniyevga havola etamiz. Albatta, qarsaklar sadosida kechaning eng shuh raqsdor tarunalarni sizga havola etamiz. Ah, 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 ah
Yaş kula bilsin. Hali mehmonlar aytdilar, Shahnoza opamiz uchun maxsus tortlarimiz bor ekan. Ushbu tortning yoniga ona jonimizni chaqiramiz, hamda Shahnoza opamizni chaqiramiz. Kel. Apa, apa. Yeah.
kerak bo'lsa. Bitta chiroyli qarsaginglar yurakdan chiqqan. Har biringlar xonadonlaringizda yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lsin. Alloh bugun 37 yoshingiz tavallud tayyoringiz muborak bo'lsin. Akram akam bilan qo'sha qaring, farzandlaringizga bosh bo'ling. Eng avvalosi baxtingizga qaynotangiz, qaynonangiz qolaversa, jigarlaringiz sog' bo'lsin. Bugun sizga ehtirom ko'rsatgan ukangiz Doston akamni, Shahroz akamni, Oybek akamni topganlarga yaratgan Allohim baraka bersin. Aziz boshlari omon bo'lsin. Birini bizga beribdilar, yaratgan Allohim mingini bersin. Ziyorasi bilan qaytarsin. Birlarga ming bersin, minglarga tuman bersin. Bitmas, tugalmas davlatlar bersin, davru davrlar bersin. Allohim Shahroz opa, umringiz bahordek bo'lsin, hech yomg'iri bo'lmasin. Yozdek issiq bo'lsin-u, saratoni bo'lmasin. Kuzdek to'kin bo'lsin-u, hech xazon bo'lmasin. Qishdek oppoq bo'lsin-u, qahraton bo'lmasin. Do'stlar aka, bir ta'rif aytdilarki, opangizga qanday ta'rif berasiz deganimda, termulib ukalari qoshi ko'ziga, qoshiga ismalar qo'ymagan opam. Bolalik chog'lari baxtli o'tsin deb o'zi bolaligiga to'ymagan opam degan bir chiroyli ta'riflarni berdilar. Aytdilarki, shu dunyo bor ekan, biz opamizni qo'limizda emas, boshimizda ko'taramiz. Chunki onajonimni yuzlari opamda, onajonimni xidlari opamda. Opamni to'ki yuragimiz ko'rib turar ekan, har lahzasida, har onida ardoq qilaymiz, avaylaymiz. Ziroki dunyoning go'zalligi opam bilan, dunyoning chiroyliligi opam bilan, xonadonning fayzi nuri opam bilan dedilar. Allohim sizga ehtirom e'zoz ko'rsatgan uchala akangizni ham yaratgan Alloh o'z panohida asrasin deymiz. Aziz otamizga, onamizga tilagimiz bor. Qaynota qaynonangizga. Ismlariga onajon Mayram onamiz, otamiz Mayram onamizga Mahmud otamiz Muhammad otamizga notuvratga bo'lsa ming bor uzr so'raymiz. Allohim otajon, onajon, ilohiy davlatingiz bisyor bo'lsin. Jahon boricha davlat sizga yor bo'lsin. Tilarimiz avliyolardan madadkor, Xudo bilan payg'ambarlar hamisha mehribon bo'lsin. So'rayotgan davrlaringizga, o'g'il qiz, kelin, kuyov, nabiralaringizga, bugungi baxtli, saodatli kunlaringizga ko'z tegmasin deymiz. Doimo xonadoningizda bugungidek baxt, tinchlik hukmronlik qilsin. Har doim kelinlaringiz bilan qaynona kelin emas, ona bola bo'lib baxt nomida bir-bir birgalikda sizni ko'rishlik baxti nasib etsin deymiz. Aziz mehmonjonlar, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganimiz shular edi. Allohim har biringlarni xonadoningizda baxt, tinchlik hukmronlik qilsin. Yaratgan Allohim Shahnoza opamizni, Akram akamizni, qaynotalarni, qaynonalarni, aka ukalarni, farzandlarni o'z panohida asrasin. Xayrlashmaymiz, ko'rganda ko'rishguncha deymiz. Har biringlar Allohga omonat sizlar. Salomat bo'linglar, omon bo'linglar.